umid bilan yashaydi. Dunyoda hech kim boshiga og'ir kunlar tushishini, kuyinib, istiroblarda qolishni istamaydi. Ammo hayot eng asosiy imtihondagi baholarimiz a'lo bo'lishi uchun ham ehtimol bizni sinovlarida toblaydi. Rost, muammolarni hal qilish, undan to'g'ri yechim topib chiqish oson ish emas. Lekin azal-azaldan barcha qiyinchiliklarga, azobli savollarga bir xil javob beriladiki, sabr qilgan inson albatta yorug'likka chiqadi degan. Xo'sh, sabr qilish osonmi? Sabrli bo'lishda bizga nimalar yordam beradi? Ehtimol aynan o'sha umidvorlik tuyg'umiz, umidvorlik hissi bizga ko'mak beradi. Siz to'g'ri angladingiz, real voqealarga asoslangan bugungi ko'rsatuvimizni umidvorlikka bag'ishladik. Umidvorlik. Men umidvor edim, Umid opa. Bir kun kelib hammasi yaxshi bo'lishiga ishonardim. Lekin afsuski hamma umidlarim puchga chiqdi. Men ishongan, suyangan inson mendan voz kechib ketdi. Kecha eshitib qoldim. Turmush o'rtog'im uylanibdilar. Bu gapni eshitgandan keyin chidolmadim, opajon. Ichim yonib ketdi. Lekin baribir sabr qilishdan boshqa ilojim yo'q edi. Tushunishimcha, o'zi aslida sud orqali ajrashgan deylar, to'g'rimi? Turmushingizlar ajrashgandi. Sud orqali ajrashganmiz. Lekin baribir umid qilgandim. Birga yashaymiz, Farruh akam baribir yana birga bo'lishimiz yo'lini albatta o'ylab topadilar deb o'ylagandim. Oilam tiklanadi deb o'ylagansiz? O'ylagandim. Xo'p, Farruhjon, sizni farzandingizni yaxshi ko'rsalar, nima uchun harakat qilmadilar yo nima uchun ajrashishga rozi bo'ldilar? Yana uylanibdilar. Men sizga hammasini asta-sekin gapirib beraman, opajon. Kelinjon, erkaklar yo'q edi. Ikkalamiz gaplashib oladigan gaplarimiz bor. Endi meni vazifam sizga o'rgatish. Bilmaganlaringizni o'rgataman. Farruhjon meni yolg'izgina o'g'lim. Ikkitagina qizim bor. Qizlarim ham hammasi uyli, joyli, o'zlaridan tinib-tinchib o'tirishibdi. Mana shu uy-joy, hovli hammasi shu o'g'limga tegishli. Bu degani hovli-joy hammasi kelin bilan o'g'limga tegishli degani emas. Bu joylarni qurguncha adajoningiz ikkimizni sochimizga oq tushdi. Shu hovli uy-joylarni asrab avaylaysiz. Toza saqlaysiz. Xo'p bo'ladi, ajon. Xo'p bo'ladi. Meni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Ha, undan keyin to'yizam qishda bo'ldi, a? Endi qishda to'y bo'ldi. Hovli joyni supurmayman emas. Hovli joy qishdami, yozdami top-toza bo'lish kerak. Tushundingizmi? Keyin hovlimiz buruschatkadan iborat. Mana shu buruschatka har kuni ikki mahal parashovli suvda
artilish kerak, yuvilish kerak. Xo'p. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Ha, oshxonamizni ham ko'rdingiz. Unchalik katta emas. Lekin o'ziga yarasha ishlari bor. Oshxona doim top-toza bo'lishi kerak. Xo'p. Deraza romlarini ko'rdingiz. Ular ham artilish kerak, tozalatdi-da. Keyin eshiklar, eshik uchlagichlari hammasi top-toza bo'lishi kerak. Xo'p bo'ladi. Keyin hozir qish fasli. Eshikdan birov kirib kelganda oyoq izlari loy bo'lishi mumkin. O'sha oyoq izlarini ham tozalatdi-da artib olasiz. Oyoq kiyimlarini ham yuvib, tozalab, artib kerakli joyda, issiqqina joyga qo'ying, chunki ko'chaga chiqadigan odamga kerak bo'ladi. Bilasiz, bizning uyimizda keldi-ketdi ko'p. Ikki mahal pishirib-pishirasiz. Ertalabki nonushta, peshin, kechqurungi ovqatlar tayyor bo'lishi kerak. Birov kelganda, kelin poshsha, kiyimlaringizni darrov almashtirib chiqing, xo'pmi? O'sma summalaringiz joyida bo'lsin, qo'lingiz ko'ksingizda bo'lsin. Xo'p bo'ladi. Xo'pmi? Kulib, uchib, qo'nib xizmat qiling. Menikiga birov kirib kelganda, voy, Nozixonning kelinlari oyoq-qo'li chaqqongina ekan desin. Xo'pmi? Xo'p. Shu gaplarim esingizda tursin, kelinchak. Xo'p, boyjon. Ya, Nozik. Keling, dada. Ha, shu yerdami deylar? Ha. Men bosh qo'ylarni qidiryapman. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Onajon, yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshi zamonmisiz? Keling, dadasi. Xo'sh. Kelin poshsha boring, ishlaringizni qiling. Bu ona bola nimalarni gaplashib o'tiribsizlar? Hey, nimalarni bo'ladi, dadasi. Shu boshidan qaynana kelin maslahatlashib, gaplashib oldingda. Xo'sh. Endi bu kelin o'zi kelganiga bir hafta bo'lgan bo'lsa. Ha? Ha, uni juda qiynavormaydi, xonim. Ha, bu qayerga tushib qoldim? Qanaqa oilaga tushdim? Deb esi chiqib ketmasin. Voy dadasi. A nimaga esi chiqarkan? A men nima dedim? Ha, mana shu biz qurgan uy joylarni asrab avaylasin. Toza saqlasin. Keyin biznikiga nima ko'p keladigan mehmon ko'p keladi, to'g'rimi dadasi? A eshigingizdan birov kelsa, kulib kutib olsin dedim. A buni nimasi yomon? Yomonlik joyi yo'q-ku, lekin baribir ham kelinda kelin. Yosh, qo'rqib ketishi mumkin. Shuning uchun bunday gaplarni sekin-sekin, asta-asta yotig'i bilan tushuntirish kerak. Ha. Hali asta-sekin aytadigan gaplarim juda ham ko'p dadasi. Boshidan o'rgatayapman. Eng qiyinlarini o'rgatayapman dadasi. A boshidan boshiga qo'yib olsa, keyin hech ham qiynalmaydi. Bu Nozik begim. Bu endi kelin keldi deb hamma ishlardan ozod bo'lib mazax qilsinlar-da, ha? Ey, Xudoga shukr. Shukrlarga yetkizganiga shukr dadasi. Keyin ana endi rohat ko'radigan vaqt keldi. 100% haqqim bor. Voy, qanday o'g'il o'stirib qo'yganman, ha? A mana endi rohatini ko'raman dadasi. Ko'ring, endi faqat rohat ko'raman deb haddingizdan oshib ketmang. Xo'p, onajonsiz. Ha, barakalla. Barakalla. Nozik opa. Nozik opa. Voy, assalomu alaykum. Voy, yaxshimisiz? Isonomsiz, yaxshi yuribsizmi? Yaxshi, yaxshi. Ovora bo'lib nimalar ko'tarib yuribsiz? Voy, Nozik opa, bu sizni ko'rsangiz. Qovurdoq olib chiqqandinglar. Mazza qilib yedik, rahmat. Bugun men mantiq qilgandim. Bir og'iz tegsin deb olib chiqdim, issiqqina. Voy, Sarvinozxoniy, ovora bo'lsiz. A shundoq kosani o'zini olib chiqavermaysizmi? Kosani o'zini bo'sh olib chiqsam, uyat bo'lar. Keliningiz qo'ni qo'shnilar oqibatsiz ekan deb o'ylamaydimi? Bunaqa odatlanichi ular bizdan o'rganishadi. Nima dedingiz?
o'rganishadi. O'rganishmasa o'rgatamiz. Ha, to'ppa to'g'ri. Qaynanali kelin, qarqara kelin. Qaynanasiz kelin, masxara kelin degan gap bor. Keliningiz Nozik opa chaqqongina yo'g'shayapti. Xudo xolasa mahallamizda nom chiqarib, mashhur kelin bo'lib ketadi keliningiz. A sizday, sizday qaynanadan tarbiya olyapti, a? Ey, shunaqangi chiroyli gapirasizki, erib ketyapman. To'g'ridi. Ha, bu kelin mashhur bo'lmasa bo'lmay qo'ya qolsin. O'zi yolg'izgina kelinim bo'lsa. Endi ko'nglimdagidek bo'lmasa ham iloji yo'q-da. Ha, bo'ladi. Bo'ladi, xudo xolasa. Oysini ham ko'rdim-ku. Ha, ma'niligina, yaxshigina ayolga o'xshaydi. Ha, ilohi ma'nili bo'lsin. Voy, gaplashib qoldi, yuring ichkariga. Voy, ma'g'ozdan o'tirishimni qarang, Nozik opa. Hozir o'g'lim chiqish kerak maktabdan. Kutib olishim kerak edi. Keyin bemalol bafurcha kelaman, gaplashib o'tiramiz. Nima qilasiz, ey? Ha, ishlarim ko'p. Chaqqon kelasiz, voy. Chiqib turing, ha. Ha, shoshib turganimda bo'lmasa bemalol o'tirardim. Siz bilan maza qilib gaplashib o'tiraman deb. Chiqing ko'proq. Chiqaman ha. Bemalol bo'laman. Xo'p. Voy. Oyoq kiyimimni qayerga yechimman? Ha, kelinim olgandir, Sarvinasxon. Voy. Keliningiz nega olasiz? Ha, men aytganman, o'rgatganman. O'rgilay, birov kelsa oyoq kiyimlarimni tozalab qo'ying deganman. Kelin? Labayojon, bundoq qaravaring. Xo'p, mana hozir. Kelin degancha ha, opoqingiz oyoq kiyimlarini olib kelmaysizmi, a? Mana kelyapman. Chaqqon bo'la qoling. Ovora bo'lib nima qilardingiz? Kelin qo'shsa. Top tozagina. Kenayjon, haliga uying bor uzr, oyoq kiyimingizni ozgina xol qilib qo'ydim. Voy, farosating. Voy, kechirasiz. A, bundoq qaramaysizmi, kelin qo'shsa? Yo'q. Suv ham tekkizadimi, a? Voy, Nozik opa bo'ldi. Jahl qilmang, o'zi ozgina joyiga suv tegibdi. Mana shunda lip etib uyga o'tib olaman. Mayli, chiqinglar. Sog' bo'ling. Hozir kelinglar. Xijolat bo'lmang, xijolat bo'lmang. Keling. Yaxshi boring. Xo'p, xo'p, rahmat. Alom bor. Nozik opa. Bizani qaynonamiza bu ajoyib bir inson. Agar uni qolib qarasak, juda hayotida juda qiyin hayot ko'rganlar. Ya'ni uy ishli bilan, bolalarini boqishli bilan ana gapirganlaridek, hayotida faqat shu uy qurilish bilan ovora bo'lganlar. O'z-o'ziga hattoki vaqt ham hech ajratmaganlar. Ya'ni endi ana vaqt soati kelganda shu rohatimni ko'raman degan bir niyatda o'tirgan bir inson va o'z-o'zini bahosini, ya'ni bu bilan mana nima demoqchiman, u juda bahosi o'zi juda past darajaga tushib ketgan. Sababi u ya'ni hayoti endi xohlagandek balkim o'tmagani sababi. Balki u qizli paytda qanaqadir o'zi rejalari bo'lgandir, lekin orzulari bo'lgandir. Lekin ya'ni hayotiy sabablarni turmush qurgani sababi shunaqa bo'lib qolgani. Shuning uchun endi rejalarimni ana yangi kelin kelsa shu o'z-o'zimni ko'taraman deb o'z-o'zim bahoyim qo'shnilarni orasida, ya'ni jamoat orasida ko'taraman. O'z-o'ziga men tushunishimcha o'z-o'zi fikriga ega emaslar. Ya'ni orasidagi balki mahalla, qo'shni orasidagi mishmish gaplarni yoki kelinlar bilan qanaqa muloqot qilish masalasi bo'yicha ularni eshitib o'z-o'zini xulosa chiqarib, mana shu to'g'ri deb, ya'ni ideal. Qanaqa o'z-o'zi uchun ideal surishtirgan qarang. U yoda 3-ta hojatxona yoki yuviladigan joy bor deb hammasini yuvish kerak. Keyin pollatta bilan
plitkalangan, hovlini yuz qatda ko'ringan bu narsa. Ya'ni ikki mahal ovqat ham uy ruzg'origa qaravdi, qattiq ko'ringan qaysi bu 3-4 kishini qiladigan ishi o'zi agar aslidan qarab ko'rsa, chunki odam bu nima desa bo'ladi, bu texnika vositasi emas, ya'ni robot emas. Bu dam olmasdan ishlashi. Kimdir qiynaladi, charchab qoladi deb xayolida yo'q. Chunki men qilganman, boshqalar ham qila oladi deb, lekin men o'ylaymanki, u darajada ularda bo'lmagandi. Chunki dam olib hayotidagi faqat endi negativ, ya'ni qanaqadir qiynalgan paytlar eslab qolinadi o'zi ko'pincha insonlarda xayolida ko'proq ya'ni o'tmishdagi yomon taraflari eslab qolinadi. Uncha-muncha yaxshi vaziyatlar, yaxshi hayotidagi voqealar uncha esda qolmaydi. Ana shuning uchun eslaganlarida ham odamlardan so'raganimizda nimani esla olasan? Faqat yomon narsani. Yoki qo'shnilar bilan yoki qarindoshlar bilan uchrashganimiz faqat yomon vaziyatlar haqida gapiriladi. Yaxshi qanaqadir mavzuliga uncha ko'p e'tibor berilmaydi. Ana uli ham endi yomon tarafini gapira olmayman men, chunki o'z bolamga faqat shu yaxshilik bo'lsin, bolam qiynalmasin deb, endi bittagina o'g'lim bor deb shu niyat qilib, o'zlarini ham o'z fikrini o'z tushunganlaridek. Faqat yana bitta fikrim borki, suni ostidagi toshlar ham bor. Faqat shu bo'lganmi bu vaziyatda, faqat shu sababidan shunchalik norozi bo'lganlari shu turmush qurishlaridan. Menimcha yo'q. Oilada bittagina qizman. Akam, ukam bor. Lekin bu degani uyda hech qanaqa ish qilmagan degani emas-ku, to'g'rimi? Oyjonim, buvijonimlar menga hamma uy yumushlarini o'rgatishgan. Lekin nimagadir o'z qizlik uyimdagi tartib-qoidalar, qonun-qoidalar kelin bo'lib tushgan uyimdagi qonun-qoidalardan umuman farq qilardi. Uyda maqtov eshitib qilgan ishlarim u uyda esa hech qanaqa arzimaydigan, hech qanday bir maqtovga arzimaydigan ishga aylanib qolgandi. Hatto ovqat pishirganimda ham qaynotam meni maqtasalar, qaynonam doim kosani chetga surib qo'yardilar. Bunaqa holatdan keyin meni ham tomog'imdan ovqat o'tmasdi. Turmush o'rtog'im ham keyin menga qo'shiladilar. Shunday qilib mana shunaqa holatlar menga juda ham qattiq yomon ta'sir qila boshladi. Demak, o'zingizni ojiz his qildingiz. Hech qanaqa ish bilmaydigan kelinga chiqib qolgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. O'zimni qo'ldan hech qanaqa ish kelmaydigan bir notavon, hech bir ishni epla olmaydigan qizdek his qilardim. Hatto o'zimga bo'lgan ishonchim ham tushib ketdi. Sabr qilishdan boshqa, Xudodan so'rashdan boshqa hech qanaqa ilojim yo'q edi. Lekin kunlarning birida esa ha, bolam. Ha, bordingmi? Ha. Haligi ro'yxat yozib bergandim-ku, o'shani ochib qaragin. Ha, hamma narsani yozibmanmi? Yo, yaxshi, mayonez kerak emas, voy. A dadangning gaplari-ku. Salatlarni hammasiga toza qaymoq aralashtirishimiz kerak. Ha, esingdan chiqmasin. Ha. Hey, kelin poshsha. Hey, ana burchaklarni tozalab artib oling. Ha, xotining haligi burush chatkalarini yuvyapti. Voy. Ha, shirinliklar ham olgin, esingdan chiqmasin. A? Ne tovba. Hay kelin. Odina, mehr, ko'zingni och.
Ko'zingni ochgin. Men qara, eshityapsanmi? Ko'zingni och, Amina. Amina. Men qara, ko'zingni och. Ko'zingni och, Amina. Voy, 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 voy. Yaqinki, akalyapsiz. Ha? Ha? Ko'zingni ochdimi? Ochgani yo'q, oyi. Nima bo'ldi o'zi? Nimaga vohima qilasan? Ha? Hech narsa bo'lgani yo'q. Anu artib yuruvdi u yoq bu yoq. Yerga yotib olibdi. Oyi, doktor chaqira olaylik-a? Ha, doktor, doktor nima qilardi, a? Ota-onasini chaqirish kerak buni. Axir ko'zini ochmayapti-ku, oyi. Ey, xomsan, bolam, ahmoqsan. Ayollarning makrini bilmaysanmi, a? Bu shunaqa qilib bizni qo'rqitib olmoqchi. Ota-onasini chaqirish kerak buni. Endi shu gaplarni oyi. Ha? Bo'fir. Ha, tushdingmi? Voy dadasi. Keladingiz. Uyab-uyab artib yuruvdi. Voy, sirqanib, yiqilib tushdi-da. Hunar ko'rsatyapti dadasi. Voy, tovba qildim, yasdim. Hunar? Birovni bolasi o'zini bilmay, qushdan ketib yotsa, hunar bo'ladi. Ko'rinib turibdi-ku, mazasi yo'q. Sen nima qilib turibsan? Bor do'xtir chaqir. Voy, hozir. Farruh, nimaga bular qilasiz? Aqli yo'q. Yana ayol kishiymiş, onaymış. Allah'lar. O'shanda doktor kelib, sizni judayam jiddiy tekshirish kerak deb aytdi. Tekshirdim deyinglarmi? Ha. Xo'sh. Dardim og'ir ekan. Miyamda kichkina bir o'simta bor ekan. Onasi. Qudalarimizga aytmasak bo'lmaydi. Har holda ular ota-onasi. Ular bilishi kerak. Ha. Nima? Qudalarim bilmaydi deb o'ylaysizmi? Qizi kasalligini bilgan, bizga aytishmagan, bizdan bekitishgan. Nima? Endi kasalmand qizini azobini biz tortishimiz kerakmi? Qizi boshidan qolsin, qizi boshidan qolsin. Shoshil. Onasi, shoshil. Bu tezda hal qilinadigan ish emas. Bu bolalarning taqdiri. O'yinchoq qilib bo'lmaydi. Ha. Buni taqdir deb o'ylayapsizmi? Buni tezda onasinikiga jo'natish kerak, dadasi. Bolani ilintirib olmasdan. Shoshilma dedim senga. Shoshilma. O'g'lim bir umr kasal xotin bilan o'tsinmi? Siz meni hech qachon tushunmaysiz. Tushunishni ham istamaysiz. Sen tushungin, xotinjon, sen tushungin. Axir bolalarimiz yosh. Endigina oila qurishdi. Axir bir-biriga o'rgansin, bir-birini tushunsin, o'zlari hal qilsin. O'tir. Senga kasalmand xotin kerakmi, a? Bu nima deganingiz, oyi? Axir bu kasallik unchalik og'ir emas. Qani. Ana olasi, eshitdingmi? O'g'limizni ko'yni nima deydi? Sen bola o'ylab ish qilgin. Men seni onayman. Seni ichki dunyoyini judayam yaxshi tushunaman. Seni bir umr kasal xotinni ko'ziga qarab o'tirishingni xohlamayman. Bu kasallik tuzaladigan kasallik emas. Bu bedavo, bu saraton. Bo'lti pas onasi. Nima dadasi? Gapiring. A? Bolamiz hamma narsani bilish kerak. Bu kelinni uyiga yo'qotishimiz kerak. Nimalar deyapsiz, oyaqir? Qanday qilib bu? Qanday qilib? Tushunish istamayapsan-ku, bola. Xotining kasal, bilib ol. Doktor bilan gaplashdim. Bu tuzaladigan kasallik emas. Vaqtida kelinni yo'q qilishimiz kerak. Oyi, axir biror shifosi bordir. Shifosi yo'q. Shifosi bordir axir. Nimaga dovdiraysan? Tushuntirayapman. Shifosi yo'q. Xotining kasal. Bir umr kasalni qanaqa qilib boqish kerakligini sen bilmaysan. Seni deb men bu dunyoda qiynalib o'tishni xohlamayman. Mayli.
گپم ایشتو آل بالالرین کسلمند تو گلده بلدیم؟ بو آنق شدیم امینم بس کن بودو دیلده فرخ نو بزه هل کسن نمه بسیم بزه هل کسن تمام خب فاروق قنده فکرگی کلده لن فاروق اکم سینا البته دوالتمز تکشرترمز دیدلر حتی منه شو گپلرن اوزیم مینه چون جدیم که حتی دلده بولد بو امینه خان بو تشخیص انق مده یا اینکه بر یعنی بر قیده تکشرش کری بوگم یک تشخیص انقه ده دمی اوزم تباره اوزم تباره ده اویده اوزیز قزلی دوریز دیم شنقه خروجیلی بگم یو هیچم اونقه خالتلر اچرم اگه دکترلر نیچی چه آیلوی مامالر کلیلیگ مسئولیت کسلیکنی یوزه گی چکشی گی آکی گینه که اوش که این نمه بود که این بناقه خبر نیشتی کندن که این فاروق حکملر مینه اویگه قیتر بابار پوشت دیمه اتا اویگیزگی قیتر بیبارشته بر بر مینه اویگه بار پوشت مختار جان قلی سلامت مسیز رحمت یخشی قلی بزن قزمز قلی یخشی ما خدا بشکران چی یخشی باب قالده رسمه آنسی هم که مخشیده از اینه تا بخاچب کلان مده حضور اونستی استک فاروق نیم حالی خزمت سفر بلن ولایت که جونت وارشت خزمت چلیک طور چونست خوش دکترلر نمه دیده دکترلر نمه هم دیشارده اپیراتسا قدشی تفسیه قدشی یاد یخشی یخشی تا که اوسم تا اوسپ کتماسه دن اون نبطلش گریه کن خوش اوشمدن که این دردتن بطلی فارغ بوب کتر کن خدا آدم امیدوار مست الهیم الهیم الله شفا برسن خوش خودم بزدن نمه خزمت سیزدن خزمت یو جراح گپلش بایدن لیکن جراح اپیراتسان سال کچ را قلمان بیابد اخیر اوسم تا اوسب کتمستن آلش کرک دیشته یو یعنی اوزاقه چوزیسته نگه اونه قبول یابد انچه دن بیرسلگی ایت آلمستن یرگن ایدیک فرزند لارمز اوزلگی دن کوپایشدگان ایکن یوغه ابو خوش خبر که دوستم عجب مست منه شو فرزند اچونم شو دردتا فارغ بوب کتسا قزمز ایتگه نیست که سان الهیم الهیم این ده بو خوش خبر نه البته سوینچسونو بیرش کرک حاضر منه بونه منه بونه آب قیاس بزن آمزدن بلسمه بونه من البته بیرمخ چیدم بر برم شونچون یخش کنلرده اشلتی لر خب مهل الله شفا برسن اوشا پیتلرده باشمزده نمالر اوتگنه فقط اوزمز بلمز اتا نمه مینه دیب جده ام قطق استراب چکشته اولر نیم جده ام قیناب قویم نه اوزم جده یخ چونردم نمخت دادست خامل دار بوسه کم ایتاد بالا سالام تغلده دب کم کفالت بیرده نازیک نگه منچه تاش بخرسن نگه منچه تاش بخرسن اخر اوچه بالا
Kim bu gerçekten ham bizim oğlumuzu farzandı ki? Akı taşap koymayız ki? Menge kiregemez. Bu kireniyiz. Biz bilen yaşayan bulsa iki ay yaşadı. Ya? Bulamadı ki ne? Bulamadı ki ne? Şu payette ilintirgenini karayın bunu. He bu Kudanın işi. Bir gene ki Kudan'a şükür kimiysen mi? Ne mege şükür kılışım gerek? Ne mege? İyi. Kim aytadı seni? Ona diyeyim, ayol diyeyim. Ona bu gene uçunam. Oğlumunu öyle yapma. Oğlumunun takdirini öyle yapma. Nazik. O nasıl? Yakşı niyet kılış gerek. Hamması yakşı bu. Salam aka, qaynatta. Shu obrazlari ajoyib, agar unaqa olib qarasa, juda o'z-o'ziga mosda, o'z-o'ziga hurmati bor. Ya'ni butun hayotini ishga bag'ishlagan bu inson. Hattoki meni tushunishimcha uncha-muncha vaqt oyligi yetmagan. Ishxonasida boshqaruvchi bo'lgan shakli, ya'ni sekin-sekin karyera, ya'ni o'z-o'zini o'sishiga juda ko'p vaqt ajratgan inson. Boy aytganimdek, oilaga, ya'ni turmush o'rtoqlariga, bolalariga mani fikrimcha ko'p vaqt ajrata olmagan. Lekin boshqa, ya'ni yon atrofdagi odamlarga qanaqa yaxshi ko'rinish, o'z-o'zini qanaqa ko'rsatishini juda biladiganda, ularga mehrini ko'rsata oladigan, tushuntira oladigan yaxshi muomala qila oladigan odamdirda. Va odamlar bilan yaxshi muloqot, tushunchalarni tushunadigan. Lekin oilaga bizni ko'rib turib, men ko'rib turganimdek, uncha-muncha so'zini og'irgacha o'tkaza olmaydi. Ya'ni o'zini turmush o'rtoqlariga endi gapirgan gapi og'irgacha, chunki yetkazmaganlari sababi, shuning uchun gapirgan gaplari og'irgacha yetkazib yetmagan. Chunki gapirganlar qo'y, lekin o'sha vaziyat davom etavergan. Sabablari ham ularda ham bor, chunki bizlar o'zlarini turmush o'rtoqlariga o'z vaqtida ular vaqt ajratmaganlar. Ajratmaganlari sababi ular ham nozik apa o'z hayotini endi sevgi, mehr ko'rolmadilar, boshqa ya'ni bolalardan, ya'ni hayotidan bu qanaqadir nima deydi, energiya sarflashga harakat qilganlar, ya'ni o'sha kerakli energiya sarflash. Ular chunki ko'proq uyda bo'lmaganlar. Bu obraz rostini aytsam, hattoki yoda bu ko'rganimizda juda chakka kelganlar, ketganlar, gaplashganlar. Hammalar bilan yaxshi muomalada. Hammalar bilan. O'sha 9 oy. Uzr. O'sha 9 oy juda ham tahlikali o'tdi. Boshimizdan o'tganlarni faqatgina o'zimiz bilardik. Lekin Xudoga shukrki, uyda hech qanaqa kasallik xuruj qilmadi. Ya'ni bosh aylanishi, hushdan ketish kabi holatlar. Balki bu ota-onamning e'tiborida ekanligimdandir. To'g'ri, to'g'ri. Farruh akam ham orada tez-tez kelib turardilar. Mashinalarda aylanishga olib chiqardilar. Lekin doim Oyjon haqida so'raganimda gapni boshqa yoqqa burishga, ko'zlarini mendan olib qochishga harakat qilardilar. Shundan tushunardimki,
Menga oid masala hali ham hal bo'lmagan. Mayli. Sabr qilish Xudodan so'rashdan boshqa umuman yo'lim yo'q edi. Shunaqa. Ana. Artkin duvdim shuni, a? Qiyin ish emas u shu. Oyoq ostiga qo'yib qo'ygan. Alo. Assalomu alaykum. Opajon, meni tanidingizmi? Men Qudiz mamlakatiman. Ha, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xudoga shukr. Yaxshi yuribsizmi? Rahmat, rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Salimjon aka, Farruxjon, qizlaringiz, uyichi hammanglar tinchmisizlar? Ha, Xudoga shukr. Xudoga shukr. Ha, sizga xush xabarim bor, opajon. Tinchlikmi? Ha, tinchlik, xursandchilik. Voy, nabirali bo'ldik, opa. A? Qachon? Hozir mana. Bir soatdan bo'lmadi. Qizalog'im eson-omon qutulib oldi, o'g'ilchalik bo'lishdi. Bola sog'lommi? Ha, sog'lom. Doktorlar tekshirishdi. Allohga shukrki, sog'lom deyishdi. Ha, mayli. Umri bilan bergan bo'lsin. Xayr. Yaxshi borib keldingmi, bo'ldi? Yaxshi. Oyi, nima? Nima qilamiz? Nimani? O'g'limni olib chiqishni. Sen bolani aqling joyidan bo'lsa? Nima deganingiz, oyi? Nima, endi o'g'limni uyga olib chiqmaymizmi? Nima, o'g'ling bilan birga xotiningni ham uyga olib kelmoqchimisan? Oyi, axir onasiz olib chiqa olmayman-ku. Hey, sen bola ataylab asabimga tegyapsanmi? Xotining kasal, miyasida nima uyga olib kelmoqchimisan? Endi bu yog'i xudodan, oyi. Axir doktorlar operatsiya qilamiz, keyin yaxshi bo'lib ketar deyishyapti-ku. Yana senga qanaqa tushuntirishim kerak? Operatsiyadan keyin xotining hech narsaga yaramaydi. Bizni xonadonimizga to'g'ri kelmaydi, bilib olgin. Hali siz bu yog'ini o'ylayapsizmi? Ish qilishga yaramaydi deb ochiq aytib qo'ya qoling, oyijon. Sen menga gap qaytaradigan bo'lib qoldingmi? A? Ha, shunaqa ekanda. O'g'il uylangandan keyin onani nari qilarkanda, a? Oyijon, sizni nari qilayotganim yo'q, faqat o'g'limni o'ylayapman. O'g'limni olib chiqmoqchiman, xolos. Bo'ldi, qil. Odin dadang kesinlar. Meni ham dadang bilan gaplashadigan gaplarim bor, maylimi? Qanaqa bola bo'lding o'zi, a? Xudoga shukr. Alloh bizga o'g'il farzand ato etdi. To'g'ri, bundan juda ham xursand edim, lekin oilaviy muammolar, mana bunaqangi tashvishlar, bilmadim na xursand bo'lishimni, na xafa bo'lishimni bilardim. O'zimni qanday tutishni ham bilmasdim. Keyin tug'ruqxonadan ham chiqdik. Ota-onam meni qizlik uyimga qaytarib olib ketishdi.
O'shanda o'zimdan o'tganini faqatgina o'zim bilaman. Lekin uzr, Farruxjonch, Farruh. O'g'il ko'rganlardan xursand bo'lgandirlar. Ha? Juda ham qattiq xursand bo'ldilar, lekin o'sha kuni umuman ko'rmadilar. Ya'ni chiqadigan kuningizlar, tug'ruqxonadan chiqadigan kunimiz Farruh akam umuman ko'rmadilar. Chunki menga va'da bergandilar. Tug'ruqxonadan chiqqaningdan keyin seni uyga olib ketaman degandilar. To'g'ri, ularni ham tushunaman. Ularga ham qiyin. Yaxshiyamki, insonning atrofida yaqinlari, oila a'zolari bor ekan. O'sha kuni menga umuman bunaqangi muammolarni bildirishmasdi. Akam, ukam meni xursand bo'lishim uchun shunaqangi qattiq tayyorlanishibdiki, hovlini ham hamma yog'ini bezatib, rang-barang sharlarga burkatib tashlashibdi. Lekin baribir men o'sha kuni kelin bo'lib tushgan uyimga qaytib boraman deb umid qilgan edim. Bilasiz, tug'ilgan chaqaloqqa atab qovurdoq qilishadi. Hatto mana shu marosim ham o'z uyimizda bo'libdi. Ota-onamga ham o'sha vaqtlarda juda ham qiyin edi. Qarindoshlarni har xil savollarga javob berish kerak edi. Mana shunday qilib o'g'lim 4 oylik bo'lganida men ham jarrohlik amaliyotiga kirdim. Demak, ungacha ham sizni uyga olib ketishni xohlashmadi. Farruh akam buni uchun harakat qiladilar, meni albatta uyga olib ketadilar deb o'ylagandim. Afsuski, unaqa bo'lmadi. Oyijon, ha bola jonim. Farruh akam kelmadilarmi? Kelib qoladi bola. Sabr qil jonim qizim. Sabr qilaman. Faqat kesala bo'ldi. Ha, oyijon. Meni ancha yaxshi bo'lib qolganimni ham aytdingizmi? Ha, aytdim. Hammasini aytdim. Dadang ham Farruxjonga qo'ng'iroq qildilar. Hammasini aytdik, bola. O'g'limizni ham so'rattilarmi? So'radilar. Sandan xavotir ham olayotgan ekan. Yaxshi. Oyijon. Ha, bola jonim. Ilohim, yaxshi kelinlar oling. Ilohim, kelinlaringizning rohatini ko'rib yuring oyijon. Jonim bola. Xudo xohlasa sog'ayib ketsa, kelamiz sovchilikka boramiz. Ha? Xudo xohlasa to'ylar qilamiz bola jonim. Ma hozir xo'p. Xo'p oyijon, hozir. Dadasi. Tinchlikmi? Kuyovingizni chaqirsangiz bo'lardi-da. Qizingiz indamayapti-yu, lekin ko'zlari ishida. Operatsiyadan oldin bitta uchrashmasin dedim. Ko'ngli to'q bo'lardi-da. Yotganini hamma bildi-ku. Kuyoving kelib xabar olib ketdi. Azgina sabr qilaylik.
qancha sabr bo'lsa chidayman. Sabr qilaman. Lekin qizingiz sog'lig'ini, uning ko'nglini o'ylayapman. Axir bu oddiy operatsiya emas-ku. O'zi unga dalda kerak. Ayniqsa erini daldasi. Baraka topkur. Meni tushunmaydi deb o'ylaysanmi? Kelmasa bo'yindan sudrab olib kelamanmi? Qo'ng'iroq qiling. Jon dadasi, qo'ng'iroq qiling. Tezroq kela qolsin. Qizim bu ko'zlari nigoron bo'lib ketdi-ku. Mayli. Nozixon, mahallaga uch marotalab chaqirdik. Chiqmadingiz. Endi kechirasiz, mana xonadoningizga kirib kelib turibman. Bu kelinni nima qilmoqchisiz? Qaytarib olib kelish niyatingiz bormi? Nimaga? Men olib kelishim kerakmi? Tavba. Hammasiga aybdor qaynona. Hozir moda bo'lyapti bu. Rais bu, kelin bilan 2 oy yashagan bo'lsa, 1 yildan beri ko'rayotgan bo'lmasa, mendan nima istaysiz yana? Barakalla. Mana 1 yil deb o'zingiz aytyapsiz, Nozixon. Nahotki keliningizni 1 yildan beri borib biror marotaba yo'qlamadingiz, ko'rmadingiz. Og'ir dardga chalinganini bilasiz-ku, kelin. Tavba qildim. Borsangiz ko'rardingiz, ko'rgingiz kelsa. Qanaqa qilib boraman, a? O'zimni salomatligim yaxshi bo'lmasa, bir kun undoman, bir kun mundoman. Har kimni dardiga Xudo shifo bersin. Sizni ham dardingizga Xudo shifo bersin. Xo'p. Bu yerga nima qilmoqchisiz endi? Menga nima deysiz? Men nima qilishim kerak? Mendan nimani istaysiz o'zi? Hanim, kelinni uyga qaytarib olib kelish kerak, Nozixon. Chup. To'g'risini aytsam, buni o'g'lim hal qiladi. Xohlasa olib kelsin. Xohlasa olib kelmasin. Ha, o'zidan so'rab ko'rdim. Yashamayman, deyapti. Shuni nega yashamayman deyapti? Biron sababi bormi? Kelinni aybi nima ekan? So'rab, surishtirib ko'rdingizmi, Nozixon? So'radim, rais buva, so'radim. Tushuntirdim. O'tirib gaplashdik. O'g'lim dardingni aytgin dedim. Ha, endi kasalvand xotin bilan kim ham yashardi? Balki shuni o'ylayotgandir bolam bechora. Mabodo o'g'lingiz kelinni qaytarib olib kelaman desa, qarshilik qilmaysizmi? Nimaga qarshilik qilaman? Xohlasa olib kelsin. Xotin uniki. Xohlasa yashasin, xohlamasa yashamasin. Menga tinchlik kerak. Oilamizda faqat tinchlik bo'lsin deyman. Menga ortiqcha g'alvani keragi yo'q. Sog'ligida kelin kerak. Kasal bo'lganda kerak emas. Kimni shunaqa deyapsiz-da hozirda? Kimni aytyapsiz? Ha, kelinni aytyapman. Kelinni, Nozixon? Men sizga aytsam, bizga hech kimni keragi yo'q. O'zimizni eplab o'tirsak ham shuni o'zi yetarli bizga. Oyi, bu nima deganingiz? Axir meni xotinim bor, bolam bor. Men uylamayman. Shu gapni sen aytyapsanmi? Otangni o'ldir. Meni o'ldir, padar qish bo'lib yurgin. Nega meni muncha qiynaysiz axir, oyi? Men qiynayapman. Sen qiynayapsan, bildingmi? Otang-ku to'shakda yotibdi. Endi mendan ham qutulmoqchisan. Men senga aytdim, kasalmand xotinni qo'ygin deb. Otang ikkaling shu kelinga osilib olding. Mana oqibati. Oyi, u soppa-sog' tuzalgan. Nega ishonmayapsan? Ishonmayman. Ishonmayman. Bu dard tuzaladigan emas.
u suyak suradi. Bolalaringga ham o'tishi mumkin. Dori darmon ko'tarib bir umr doktorma doktor yurasan. Bo'ldi. Bu mavzu tamam. Uylanasan. Oyi, meni o'g'lim bor. Nima bo'pti? Nima bo'pti? Aliment to'laysan. Nimalar deyapsiz, oyi? Nimalar deyapsiz? Men Ominani sevaman. Xotiningni sevasan. Onangni-chi? Onangni o'ldirmoqchisan. Mayli. Ozgina sabr qilgin. O'laman keyin qutulasan, bildingmi? Onangni oldida yaxshi ko'raman deyishdan uyalmaysan. Uyalmaysan. Seni men tuqqanman bu bolam. Bola, senga biror marta yomonlik ravo ko'rganman, a? Yolg'izgina o'g'limsan, seni rohatingni ko'rishni xohlayman, bolam. Jon bolam, meni aytganimni qilgin. O'sha qizni ko'rib keldim. Bizni oilamizga mos keladi. Telefon raqamini ham olib keldim. Uchrashasan, gaplashib ko'rasan. Agar uylanmasak, onam o'lgan degan bo'ldimi? Onam o'lgan degan. Insonning nimalarga qodirligi aynan og'ir vaziyatlarda, qiyin sharoitlarda bilinadi. Uning sabr va bardoshi, to'g'ri xulosalarga kela olishi, ruhiy quvvati barchasi aynan mana shunday kunlarda sinovdan o'tadi. Eng to'g'ri yo'lni tanlagan, o'zi va yaqinlarining ko'magi va kuch-quvvati bilan og'ir vaziyatlardan chiqa olgan inson chindan ham kuchli inson sanaladi. Hamma gap eng asosiy imtihonda a'lo baho olishimizga borib taqalar ekan, bir-birimizni qo'llashimiz, quvvatlashimiz va vaziyatni to'g'ri baholashimizga bog'liq. Siz bu haqda ham o'ylab ko'rasiz. Qolgan gaplar yanagi ko'rsatuvda.